O'zbek shou-biznesida Charlie Chaplin mushuk odam kabi qahramonlarni kim bilan bog'lash mumkin? Albatta Shohruxxon bilan. Uning yakkaxon konsert dasturlari har doim yuqori saviyada o'tadi. Bu safargisida qanday yangiliklar bo'lishi mumkin? Bilmadim. Yangi ashurlar bo'lsa kerak. Yangiliklar kutamiz, xudo xolasa yangi qo'shiqlar. Voy men gapirayman. Har yilgina o'zgacha konsert bo'ladigan umiddamiz-da. Juda ham a'lo darajada o'tadi deb o'ylayman. Endi konsertning atmosferasi haqida. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Konsert boshlanishi bilan bar bilamizki hammani e'tiborini dekoratsiya tortgan. Kimdan chiqdi g'oya bu dekoratsiyani aynan shu shahar yo'nalishida qilishi? Dekoratsiya shu ijodiy guruhimiz bilan o'ylab bir to'xtamga kelib mashina qilmoqchi bo'ldik. Shohruxxon noodatiylikni yaxshi ko'radi. Kiyinish uslubi, avtomashinalarga qiziqishi, hattoki kliplari ham boshqalarnikidan ajralib turishi kerak. Voqealik kliplar uning eng sevimli ishi. Bu an'ana konsertda ham sinab ko'rildi. Deyarli hamma qo'shiqlarga musical tarzda voqealar sahnalashtirilgan. Yo. Kim gapiryapti hozir? Konsert bo'ldi. Bola paqir, baribir men senga ko'rinmayman. Shu ichki внутренний голос dedi-yu, ichki tuyg'u, ichki ovozi. O'sha obrazni chiqarman degandan keyin, qanaqa qiziqroq bo'ldi. Ijod qilsa bo'ladigandek nazarimda. Lekin ijodimiz qay darajada amalga oshdi, muxlislar biladi uni. Muxlislar baho berishadi. Ko'pincha xonandalarning konsertlarida raqqosalar raqsga tushadi. Bunga o'rganib qolganmiz. Ammo qo'shiq kuylab, ular bilan birga raqsga tushish hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Lekin harakat qilsa, uddasidan chiqish mumkin. Har yili Shohruxxon konserti muxlislar bilan to'la bo'ladi. Shunga qaramasdan bu yili nimagadir har bir ko'chada, shaharning har bir bannerlarida desa ham bo'ladiki, sizning afishalaringiz osilgan edi. 6 kunlik konsert davomida muxlislarni to'ldira olmaslik qo'rquvi qay darajada kichkina bo'lsa ham bo'ldimi sizda? Albatta. 6 kun emas, 1 kunida ham, 1 kun bo'lsa ham odam nima bo'ladi, hayajonda bo'ladi. Shu kun qanaqa bo'lar ekan deb o'ylayman. Farqi yo'q necha kunligi. Dunyo estradasi yulduzlari konsertlarida ko'proq muxlislar uchun sevimli bo'lib qolgan taronalarni kuylashadi. Aslida ham shunday bo'lishi kerak. Chunki konsert mehmonlari qo'shiqlarni faqatgina radio yoki audio player orqali emas, balki xonandaning o'zidan ham tinglashni xohlashadi. Bilamizki, Shohruxxon o'zi aslida hayotda ham kamgap ijodkor. Shunga qaramasdan bu yilgi konsertda juda ham ko'plab muloqot bo'ldi. Kamgap odam shuncha ko'p gapirtiradi. Siz tashqarida odam ko'p deb kildim. Odam bilan yaqinlashgan sari gapim ko'payuradi. Chunki bu konsertlarimiz mana 8-chi konsert ekan. O'rganib qoldim. O'zimni uyimda yurgandek, o'zimni yaqinlarim bilan gaplashib, qalbdoshlarim bilan suhbatlashdim. Telefonlar hamma svetlarni yoqardi-ku har yili. Shuni hammamiz birgalikda yana bir marta qaytaraylik. Hammamiz yoqaylik, hammada telefon bor. Hammamiz. Qani?
сюжеттеги сюжетлар оркали, сахнадаги декорация оркали, озингизни көрүнчиңиз оркали. Кайсыдыр манада сизни романтик инсан деп хам ойлоймиз. Өзиңизди кай даражада романтик манда болесиз? Канчаларлык, канчалыгын билмейман, лекин романтиклик бар, аскене. Қошқни премьера қилиш учун энг яхши имконият бу концерт. Томошабинлар томонидан янги тароналарни қандай қабул қилинишини текшириб кўриш мумкин. Шоҳирхоннинг 11 та янги композитсияси бизнинг мухлислар томонидан қайноқ олқишлар ила кутиб олинди. Hattoki konsertni boshida kiygan kostyum ham o'tgan yilgi konsertni oxirida kiygan kostyumga biroz o'xshab ketadi. Bu kostyum yo'nalishini ham yaxshi ko'rganingizdan bo'lsa kerak. Bu yilgi mazkur yilgi konsertga liboslarni kim sizga taqdim etdi? Bu yil eski kostyum kiyganim yo'q, lekin eski tufli kiydim. Shuni bilmasdilar. Yaxshilab qarash kerak edi. Yo, nima deydi? Qaysi biri yoqqan bo'lsa kiyib ketdim. Duetlar borasida kutilmagan shov-shuvli voqea yo'q. Jahongir aka bilan bizani konsertimiz ularsiz o'tmayapti. Endi bu qo'shiq o'zi oldingi yil ijro etganmiz konsertni. Endi talablarga binoan yana bu yil shu qo'shiqni qayta ijro etamiz. Menga nasibim sizni farzandingizga o'xshab 6 kun konsert qo'yish. Meni duxum yetmaydi bunday konsert qo'yishga. Agar xabaringiz bo'lsa, O'zbek konsert davlat muassasasi tomonidan yaqindagina qaror qabul qilindi, ya'niki keyingi yillardan boshlab o'sha har bir xonandaning konsertida kamida 30% jonli ijro bo'lishi shart. Bu narsaga qanday qaraysiz va bu narsaga amal qilish qanchalik bo'ladi? Shu savol berayotganda ko'zlaringizni yondi-yu. Shu savoldan boshlash kerak edi. Endi nasib qilsa 30% emas, 100% jonli ijroda konsertdan berish nima deydi, nasib qilsa. Bu kechagidan ko'ra bugun kech hayajonlandim, bugun zo'r o'tdi. Duetlar kutdik, juda ham zo'r bo'ldi, bizga konsert yoqdi, omad tilayman Shohruh akaga. Haqiqiy romantik oqshom. Shohruxxon katta sahnada sog'inchga to'la his tuyg'ular bilan kuylashda davom etadi. Uning o'zi kuylaganidek nima qilish kerak? Bu shou uchun qarsak chalish kerak.